Piyoda, o'rtoq, ani qizil tufliging bor edi-yu, o'shani menga berib tur. Kelinimdan so'rasam, baribir bermaydilar, bo'lsa ham. Жмот u. Surayxon bilmadaganingiz, ana turibdi, kirib olavering bemalol. Kerak emas. Nappi, qora sumkang bor edi-yu, krokodilli, o'shani menga berib tur. Kelinimda ham bor, просто bermaydi. Bersa ham minnat qiladi. Bas. Surayxon, mana o'sha sumka sizga, unaqa deb mani o'rtoqlaringizga yomonlamang. Shart emas. Sadosh, o'rtoq, yaxshimisan? Ertaga uchrashuvim bor edi. Men bilan birga chiqa olasanmi? Kelinimga ham aytsam bo'ladi, просто kelinim bilan chiqsam, anu bolaga yomonlab yuborishlari mumkin. Bilasan kelinimni. Surayxon, o'zimni singlim yo'q, sizni singlimdek ko'rgan bo'lsam, nima unaqa yomonlaysiz? Unaqa yomon emasman-ku. Surayxon, Iskandar Buildingsni mezbon loyihasi endi Yunusobodda ekan. To'lovlari ham zo'r, 100% to'lab turib, скидка da olsangiz ham bo'ladi. Undan tashqari 30% ni to'lab, qolganini 36 oyga bo'lib to'lashga olsa ham bo'lar ekan. Endi baribir, xudo xohlasa, turmushga chiqasiz, o'shanda yosh oilaga zo'r imkoniyat deyapman-da. Keyin hozir men yangilik aytdim deb o'ylayapsiz, lekin bilmaysizda, to'g'rimi? Men orqamdan poylab yurganingizni bilmaydi deb o'ylayapsiz-da. O'rgilay, yaxshimisiz? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Surayyoxon shu uyda turadilarmi? Ha, shu ichkarida uxlayotgandilar, tinchlikmi? Uxlab yotibdi. Ha, endi har kuni o'zi обед gacha 2gacha uxlaydilar. 2gacha uxlaydi. Endi har kuni kecha diskotekadan keladi, shuday ahvol endi. Diskotekadan keladi. Ha, endi har kuni har xil mashinada keladilar-da. Voy sho'rim, har kun begona mashinalar tashlab ketadi. Ha, endi e'tibor bermang, har kuni ichib keladi, bosh aylanib uxlayotibdi-da. Tavba, tavba, tavba. Assalomu alaykum. Ha, beting qursin sani, qiz bola bo'lmay ket. Ko'rinishingdan oydek qizga o'xshaysan. Manga assalomu alaykum demaman, ichingdagi hamma gap pismiqli. Sal qoldi, kelin qilardim, kuyib qolardim. Mana shuni betingga bir otaymi? Ey, uyatsiz. Nima unaqa deyaptilar keyin? Surayxon, sizni yaxshiligingizni bilmaydi-da endi. Endi nima deysiz? Shunaqa bo'ladi yomonlash. Endi xafa bo'lmang, asalim.